Ya'ni $100 razgon qilsangiz sizda orqangizda $10,000 yana depozit turishi kerak. Bu nima degani? Aytaylik $100 10 ta akkauntga pul tashladingiz va 10 ta akkauntda savdo qilishni boshladingiz. Va shu 10 ta akkauntingizdan siz savdoni amalga oshirdingiz. 10 ta savdodan aytaylik bittasi o'xshamadi, ikkitasi o'xshamadi, uchtasi o'xshamadi, to'rttasi o'xshamadi. Ya'ni bu narsa o'xshamasligi ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Ko'pchilik o'ylaydi, men hozir shotimga aytaylik $100 tashlayman, $100 10,000 qilaman deb o'ylaydi. Yo'q, uni qila olmaydi. Sababi bu joyda ozgincha baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi qo'rquv ketadi. Bir xil o'ylaydi, men hozir depozitimga $10,000 tashsam, $10,000 razgon qilib, $5,000, $10,000, $10,000 qila olaman deb o'ylaydi. Bunga ham adashasizlar. Men bitta narsalarga riskga eng zo'r maslahatni bermoqchiman. Ya'ni razgon depozit ishlamoqchimisiz? Ishlang. Faqatgina aytaylik $100 dan qilmoqchi bo'lsangiz, har kuni 10 ta aytaylik akkauntingizga $100 dan tashab qo'ying. 100 ta imkoniyatdan bitta imkoniyatingiz albatta o'xshaydi. Ya'ni nimaga o'xshaydi? Sababi $100 dan $10,000 qila olasiz. Bitta donasi o'xshaydi. Bu narsani men xudo xolasa keyingi oilada challenge qilib sizlarga ko'rsataman. Hammasini ham ko'rsataman. O'zingizlarning ko'zingizlar bilan xudo xolasa ko'rasizlar. Endi men nima demoqchiman? Ya'ni $100 dan bittasi $10,000 ishlaydigan bo'lsa, aytaylik 50 ta popitkadan keyin, ya'ni 50 ta imkoniyatdan keyin siz $100 bitta donasini 10,000 qildingiz. Siz o'sha $10,000 yechasizda, yechganingizdan keyin $10,000 yana zapasga qo'yib turib, boshidagi ishlatgan $10,000 $5,000 qoldimi? Ana o'sha $5,000 sizning foydangiz bo'ladi. Boshqa stabilniy shotlarda ham xuddi shunaqa narsa. Ya'ni aytaylik, men aytdimki, ya'ni $10,000 ga kuniga $100 bemalol ishlasa bo'ladi. Nimaga? Men sizlarga mana $30,000 ga kurs beraman, ya'ni kuniga $300 bemalol ishlasa bo'ladi. $1,000 ga ham kuniga $10 ishlasa bo'ladi. Lekin afsuski $1,000 depozit qilib turib, odamlar $10 ishlashni xohlamaydi. Yo'q deganda $1,000 ga kuniga $100 ishlashni xohlaydi. To'g'ri, ishlasa bo'ladi, lekin buni riski juda ham katta. Ya'ni siz $1,000 depozitingizni riskka, juda ham katta risklarga qo'yyapsiz. 30,000 shotda, например, $300 riskingiz har safar oshib borganda hisobiga ham eng katta minus bo'lsa $3,000 yoki $4,000 gacha bo'ladi. Bu $30,000 ichidagi $4,000 bu risk demasa ham bo'ladi. Ya'ni siz tradersiz va trader bo'lganingizdan keyin har doim o'zingizni depozitingizni riskini har doim cho'tki qilib borishingiz kerak. Bu chunki sizning cho'nchagingizdagi pul. Bu narsa qancha katta risk qiladigan bo'lsangiz, buni zarari ham tezroq bo'ladi va siz depozitingizni tezroq sliv qilish ehtimolingiz yuqori bo'lib boradi. Shuning uchun ham har doim tizim bo'yicha risklaringizni aniqlab olib, любой sistema, akalar men sizlarga garantiya beraman, любой sistemada foyda qilsanglar bo'ladi. Agar riskinglar zo'r bo'lsa, ya'ni riskinglar zo'r taxlangan bo'lsa, любой sistemada foyda qilsanglar bo'ladi. Farqi yo'q u bank manipulationmi, farqi yo'q u SNRmi, farqi yo'q u SMC yoki ICT, farqi yo'q. Sababi men sizlarga bitta ehtimoliy nazariyani tushuntirib beraman va bu narsani har doim miyangizga yaxshilab qo'yib olinglar. Tasavvur qilinglar, sizlarning qo'lingizda ikkita nardani toshi bor. O'sha ikkita nardani toshini tashlasangiz, 6 chiqish ehtimolligi qancha ko'p va kam bo'ladi. Albatta 90 ga 10 bo'ladi. Ya'ni bu degani 10 marta tosh tashiydigan bo'lsangiz, o'shaning ichidan bittasigina 6 raqami tushishi mumkin. Tasavvur qiling, siz nardani toshini 10 ta qildingiz. Ya'ni 10 ta nardani toshini tashlasangiz, ichidan 6 chiqish ehtimolligi juda ham yuqori bo'ladi. Bu уже 90 ga 10 degani. Ya'ni har safar 10 ta toshni otganingizda bitta 6 tushadi. Endi tasavvur qiling, sizning qo'lingizda 100 ta nardani toshi bor va shu 100 ta nardani toshini bitta tashiydigan bo'lsangiz, har tashlaganingizda o'sha 100 ta toshdan bitta donasi bo'lsa ham 6 raqami tushadi. Ya'ni bu gap bilan men nima demoqchiman? Sizda agar 100 ta imkoniyatli savdo bo'ladigan bo'lsa, ishoning, o'sha 100 ta imkoniyatdan bitta savdoyingiz har doim foydaga olib chiqib ketadi. Ya'ni bu degani razgon depozitga bu tegishli.
Stabilniy shotda shunaqa narsa bor. Siz 5 ta xohlagan joyingizga yoki buyga yoki sellga zelka oching. 5 tadan bittasi bo'lsa ham yurib beradi. Ya'ni 5 punktmi, 6 punkt atrofida yurib beradi. Va siz risklaringizni har safar to'g'ri taqsimlaganingiz uchun siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, foydaga chiqasiz. Shuning uchun ham bu sohada tradingdagi eng zo'r sistemalarni o'rganish shart emas. Sizga eng kerakligi bu riskingizni, tizimingizni, strategiyangizni bitta qilib olib, ana o'shani bir xil vaqtda, bir xil risklarda va bir xil holatlarda ishlatsangiz bo'ldi. Shuni o'zi yetarli. Siz har kuni foyda qilishingiz uchun. Shuning uchun ham akalar ko'pchilik ishonmaydi, lekin men sizlarga mana buni ko'rsatib beraman va dokazatsiya qilib beraman. Mana challenge'ni qo'yib boryapman, ko'ryapsizlar. O'sha depozit, o'sha akkauntimiz hech narsa o'zgarayotgani yo'q. Depozit sekin-sekinlik bilan o'syapti. O'zi aslida biz $30,000 ga 30 kun ichida $9,000 foyda qilishimiz kerak edi. Lekin bu Allohning nasibasi. Ya'ni 12 kunning ichida bizning depozitimiz 37,200 bo'ldi. Ya'ni $7,200 foyda qildik, sof foyda. Va 9,000 ga biz 15 kunning ichida chiqib olamiz. Bu degani biz 1,5 oy ichida polni depozitni o'zimiz bilan olib chiqib ketamiz. Ya'ni depozitga yana bitta depozit qo'shamiz. Ya'ni 30,000 ga $30,000 foyda bo'ladi. Lekin bu narsa bittada bo'lib qolmadi, akalar, shu narsani unutmanglar. Bu narsa 1 oy, 1,5 oy ichida bo'ldi. Va bu narsani men boshqa holatda ham dokazatsiya qilib bera olaman. Любой inson meni oldimga $100,000 pul olib kelsa, $100,000 olaman deb kuniga $1,000, $100,000 ga $1,000 kuniga ishla olaman. Bemalol. Самое главное, o'sha narsani ko'rsatib ham ishla olaman. Menga birovning depoziti kerak emas. Men bu narsani spot tariqasida ko'rsatib bermoqchiman va spot tariqasida ko'rsatyapman ham. Ya'ni 30,000 depozit solganman va 30,000 depozitga har kuni $300 va undan yuqori foydalarni qilib beraman. Va bu narsa imkoni borligini men birinchi publikatsiyada hammasini ko'rsataman, hammasini sizlarga tushuntiraman. Ana keyin уже biz 1,5 oy, 2 oy davomida xuddi shu challenge, xuddi shu 30,000 shot bilan ko'tarib boraveramiz. Keyin уже men sizlarga challenge razgon holatini ham ko'rsataman. Ya'ni bir xil depozit, bir xil anaqa bilan, ya'ni depozitlarni qanaqa bo'lamiz, undan qanaqa foydalanamiz, qanaqa full marjalar ochamiz, u narsani ham ko'rsatib beraman. Menda har doim mani bu sohadagi eng katta yutug'im bu har doim risklarimni to'g'ri ushlashimda. Ya'ni men даже full marja ochganimda ham ishoninglar, risk bor menda. Ya'ni men full marjaga bozorda ishlaganimda ham menda risk bo'ladi. Ya'ni depozitga nisbatan emas, ya'ni keyingi bo'ladigan harakatlarga risk holat bo'ladi. Shuning uchun ham akalar, sistemani orqasidan quvmasdan bitta sistemani o'sha sistemaga risk qo'yib oling, o'sha sistemaga o'zingizga tizim va intizom qo'yib oling bo'ldi. Boshqa hech nima sizga kerak emas. Xudo xolasa biz davom etamiz. Challenge inshaalloh ko'rib borasizlar. Xudo xolasa qolgani hammasi publikatsiyada bo'ladi. Bugungi 12-kun challengeimiz ham alhamdulillah muvaffaqiyatli yakunlandi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, charchamanglar. Kuninglar xayrli va barakatli o'tsin. Sog' bo'ling.